Tak, bu mazol mana ko'rib tursa, ko'pchilik barodavka bilan aralashtiradi. Og'riq bo'ladi. Ko'pchilik aytadi mazolda mamna qilsang og'riq bo'ladi deydi. Уже katta bo'lgandan keyin bunaqa qilsangiz ham baribir og'riq bo'ladi. Ko'rdinglar? Mana bunaqa bossa ham og'riq bo'ladi. Ko'pincha ikki tarafda birdek ketadi, lekin bu taraflarda hali boshlanmagan. Hozir endi buni kusachkada olamiz. Hadi chiriysa endi aka. Ukol qilmasa bo'lmaydimi deyishingiz mumkin. Lekin ukolsiz qilinadi aka bu narsalar. Keyin boya aytdingiz-ku. Aka yana bo'lmaydimi dedingiz-ku. Bo'lishi ehtimoli bor aka. Sekin-sekin yuvib ketadi. Aka bittada yuvib bo'lmaydi shay. Olindi. Nazikkina ildizi qoldi. Buni olsak уже qonaydi. Buni qaytib bo'lmasligi uchun nima qilish kerak? Qaytib bo'lmasligi uchun qaytib bo'ladi bu narsa. Ko'pchilik va'da beradi bo'lmasligiga mana bunaqa narsalar bor, чтобы budga nagruzka yurgan paytda tushmaydi mana ko'rib turibsizlar. Mana shundan keyin sekin-sekin yuvib bo'lib ketadi. Buni har kuni almashtirish kerak. Uxudi bor o'ziga yarasha. Bittada hech qachon hech sizlarga ketkazib bera olmaydi. Hozir bemor yetib qoldi. Buni paydo bo'lishidan oldin o'taki suyak nima degan bo'ldingiz? Suyak singan dedingiz. Suyak singan, shuni hisobiga gipsdamidi? Gipsda ham yurdingizmi? Nima bo'ldi? Gipsdan keyin ozginadan keyin yurdim. Yo'q, o'zi gipsda ham odamlar yuradi-yu, siz yurdingizmi gips bilan? Gips bilan ham yurdingiz. Xo'p, gips ochganingizdan keyin shu tizimda nima bor edi? O'zi yo'q, hech narsa yo'q edi. Qattim bo'lib qoldi o'sha. Qattim bo'lib qolgandan keyin ancha vaqtdan keyin yana qattimlashdi-da, o'zidan o'zi og'riydigan bo'lib qoldi o'sha tunda. Nima og'ritsam qadoq bo'lib qolgan ekan. O'zidan paydo bo'lib qoldi qazo.